Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga turmush o'rtog'i bilan ajrashib, yana qayta topishgan, shuningdek, turmush o'rtog'i bilan ajrashsa ham, hali ham turmush o'rtog'ini sevadigan, turmush o'rtog'ini sevib, hozirgacha farzandlik bo'lmasa ham, ajrashmay baxtli hayot kechirayotgan mashhurlar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Demak, taniqli xonandamiz Otabek Madrahimov. Otabek Madrahimov birinchi turmushidan ajrashgan. Undan so'ng ikkinchi marotaba oila qurgan. Ammo birinchi muhabbati tark etmasdan ikkinchi turmushi bilan ajrashgan va birinchi ayol bilan hozirgi kunda baxtli hayot kechirmoqda. Otabek Madrahimov bergan intervyularida birinchi turmushidagi ayolni hali ham sevishini aytib o'tgan. Shundan so'ng ikkinchi ayoli ajrashgan. Hozirgi kunda Otabek Madrahimov oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlarida baxtli hayot kechirmoqda. Hozirda uning nabirasi ham bor. Taniqli aktyorimiz Umid Iskandarov turmush o'rtog'i Rineta Iskandarova bilan 2009-yilda oila qurgan edi. Ular 2015-yilda rasman ajrashgan. Ammo Umid Iskandarov yaqinda bergan intervyusida turmush o'rtog'ini sog'inishini yashirib o'tirmadi. Ishlaringizni bitirib uyga kelasiz. Divanga o'zingizni tashlaysiz. Kimdir sizdan qorningiz ochdimi deya so'rashini xohlaysiz. Yoki shunchaki o'tirib, kunim qanday o'tirgan va qanday o'tgani haqida men dildan suhbat quradigan odamni qumsayman. Shu narsaning juda ham qadri bo'ladi. Agar men bu narsani boshini o'tkazmaganimda bunaqa bo'lmasmidi? Ayniqsa ayol juda ham yaxshi farzanda bo'lgan bo'lsa. Mening ayolim oshxonaning qirolichasi bo'lgan. Baribir sog'inaman deydi Umid Iskandarov, taniqli aktyor va xonanda. Samandar Hamroqulov oila qurganiga naqd 15 yil bo'ladi yaqinda. Ammo uning hozirgacha farzandi yo'q. Samandar Hamroqulov bergan intervyularida juda ko'pchilik turmush o'rtog'i bilan ajrashishini, boshqa turmush qurganini aytganini gapirib bergan. Ammo Samandar Hamroqulov turmush o'rtog'i bilan ajralmasligi buni Allohning sinovi deya qabul qilishi, ayoli bilan bir kun ota-ona bo'lishlarini sabr bilan kutib yashashini bergan intervyularida aytib o'tgan. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Bollywood yulduzi Shohrux Xon ham oilasiga xiyonat qilmagan va oilasini birinchi o'ringa qo'yadigan dunyo bo'ylab eng yaxshi aktyorlardan hisoblanadi. Uning turmush o'rtog'i Gauri Xon. Hozirda ularning 3 nafar farzandi bor. Shohrux Xon o'zining bergan intervyularida oilasini juda ham yaxshi ko'rishini, ularga hech qachon xiyonat qilmasligini aytib o'tgan. Do'stlar, videorolikimiz yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doimgidek aslo unutmang.